هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. الدرس الثاني. İkinci ders. Zalika. Uzoqqa iste'mol qilinadigan ishora. O'sha yoki ana shu, ana o'sha, mana bu degan muxtalif kalimalar, shevalar, lahjalar iste'mol qilinadi. Ma zalika, o'sha nima? Zalika najmun, o'sha yulduzdir. Haza masjidun, bu masjiddir. Va zalika baytun, o'sha uydir. Endi hazani masjidga aytyapti, chunki yozuvga nisbatan masjid yaqinroq. Zalikani uyga ishlatyapti, chunki uy yozuvga nisbatan uzoqroq. Haza hisonun, bu otdir. Va zalika himarun, va o'sha eshakdir. Azalika kalbun, o'sha itmi? La, zalika qittun, yo'q, o'sha mushukdir. Ma zalika, ya'ni o'sha nima? Zalika sarirun, o'sha sarirdir. Ruschasiga kravat, o'zbekchasiga so'ri desangiz ham bo'ladi. Farschada chorpoya deb ham ishlatiladi. Endi mana shu darsda ba'zi tanbihotlar bor. Ba'zi ogohlantiruvlar. Ularga diqqat qilishlaringiz kerak. Bu tanbihotlar bu darsning kalitlaridir. Birinchisi, zalika degan kalima aytdik ismi ishoradir. Ya'ni ishora ismi deyiladi. Ishora qilinadigan narsaga iste'mol qilinadigan kalimadir. Bu yerdagi aslida ishora kalimasi zadur. Oldingiga o'xshab. Zalikadagi lom uzoqlik harfi deyiladi. Uzoqlikni bildiradigan harf. Ka esa xitob harfi deyiladi. Shularga diqqat qilinglar. Ya'ni xitob harfi zalika, ba'zan zalikum yoki muannasga zaliki deyiladi. Ba'zilar shundan buni zamir deb o'ylashadi. Unda emas. Ya'ni zamir desa ism bo'lib qoladi. Bu xitob harfidir. Shularga diqqat qilinglar. Ya'ni zalikaning mukammal hammasi ishora ismi emas, ishora kalimasi emas. Balki zani o'zi ishora ismidir, lom uzoqlik uchun, kaf esa xitob uchundir. To'rtinchi tanbeh, yaqin ishora bilan uzoq ishoraning farqi. Mana haza, bu yaqin uchun ishlatilgan edi, mana zalika uzoq uchun ishlatilyapti. Bularning farqiga diqqat qilinglar. Yani joylarni adashtirib qo'ymanglar. Va haza ham muzakkar edi, zalika ham muzakkardir. Agar muannas bo'lsa tilka bo'lardi. O'sha xotin yoki o'sha muannas. Keyin tanvin bahsiga diqqat qilinglar. Mana zalika najmun dedi, o'sha yulduzdir deyapti. Qarang, najmun deb tanvin aytilyapti. Buni yuqorida aytganimizdek, oldingi darsda aytilgandek, zalika najm desiz ham bo'laveradi-yu, lekin mubtadilar, yangi boshlagan kishilar uchun i'robini chiqarib o'qigani yaxshi, toki odatlansinlar. Man haza, bu kim? Mana yaqinga aytilyapti. Va man zalika, va o'sha kim? Javobi haza mudarrisun, bu mudarrisdir, o'qituvchi. Chunki o'qituvchining rasmi mana yozuvga yaqinroq. Va zalika imamun, va o'sha imomdir. Namoz o'qiyotgan holatini chizib qo'yibdi. Ma zalika, o'sha nima? Zalika hajarun, o'sha toshdir. Qarang, hajarun bo'lib tanvin kelyapti. Haza sukkarun va zalika labanun, bu shakardir va o'sha sutdir. Labanun, ya'ni Qur'on hadisda kelgani sut degani. Lekin hozirgi vaqtda arablar laban deb qatiq yoki ayronni qasd qilishadi.
ya'ni qatiq va ayronni laban deyishadi. Sutni esa halib deyishadi. Tamrin, mashq. Iqro va kitub. O'qi va yozgin. Birinchi mashq: haza sukkarun va zalika labanun. Bu shakardir va o'sha sutdir. Ikkinchi mashq, ya'ni ikkinchi misol: man zalika, o'sha kim? Zalika imamun, o'sha imomdir. Keyingi misol: azalika qittun, o'sha mushukmi? La, zalika kalbun, yo'q, o'sha itdir. Keyingi misol: ma haza, bu nima? Haza hajarun, bu toshdir. Al-kalimatul jadidatu, yangi kalimalar. Shu kitobda o'tib turgan har bitta kalimaga diqqat qilinglar. Masalan, al-kalimatul jadidatu, yangi kalimalar. Qarang, al-kalimat jam bo'lib kelyapti, al-jadidatu mufrad bo'lib kelyapti. Chunki al-jadidatu sifatdir. Sifat bo'lgani uchun mufrad bo'lib kelyapti. Imamun, imom degani, ya'ni rahbar, boshliq degan ma'noda. Hajarun, tosh. Sukkarun, shakar. Labanun, sut. Keyingi tanbeh, kalimalar to'g'ri talaffuz qilinsin. Diqqat qilinglar. O'tgan darsda ham aytdik. Ya'ni mahrajlardan chiqarib talaffuz qilinglar va yangi kalimalarni yodlanglar va o'rtalaringizda savol-javob qilinglar. Shunda dars mustahkam bo'laveradi. Ad-darsu salisu, 3-dars. Baytun, al-baytu. Diqqat qiling. Baytun bo'lib tanvin bo'lyapti, al-baytu bo'lib al kelyapti va tanvin tushib ketyapti. Nima farqi bor ikkalasini? Lafzda farqlari shu. Baytunda al yo'q, tanvin bor. Al-baytuda al bor, tanvin yo'q. Shunga diqqat qilinglar. Baytun degani notanish uy, ya'ni mutlaq bir uy. Al-baytu esa tanish uy, ya'ni siz bilgan bir uy. Har qanday bir uy emas. Kitabun, notanish kitob. Al-kitabu, tanish kitob. Qalamun, notanish qalam. Al-qalamu, tanish qalam. Jamalun, mutlaq bir tuya. Al-jamalu, tanish bir tuya. Al-qalamu maksurun, qalam siniqdir. Al-babu maftuhun, eshik ochiqdir. Qarang, al-babu deyapsiz, al kelyapti, tanvin kelmayapti. Maftuhunda esa al yo'q, tanvin bor. Al-waladu jalisun, bola o'tiruvchidir. Wal mudarrisu waqifun, va mudarris o'qituvchi turuvchidir. Mana endi shu yergacha bu darsga tegishli tanbehlarni zikr qilamiz. Birinchisi taniqlik alomati al. Taniqlik quroli. Ba'zilar alif bilan lom ikkalasi ta'rif, ya'ni taniqlik alomati deydi ba'zi ulamolar. Ba'zilar aytadiki, lomning o'zigina taniqlik alomatidir. Chunki hamza ba'zan tushib ketadi. Zotan buni hamzasi hamza-i vasliyadir. Hamza-i vasliyani bilasizlar, gapni boshida bo'lsa o'qiladi. Agar gapni o'rtasida kelsa o'qilmaydi, tushib ketadi. Masalan, al-kitabu deyapsiz. Shuni bil kitabi desiz, qarang, bil bo'lib ba'dan keyin lomga ketyapsiz. Bi al-kitabi demayapsiz. Hamza tushib ketyapti. Buni vasliya deydi, bog'laydigan hamza deyiladi. Bu tushib ketaveradi. Shuning uchun muhaqqiq ulamolar aytadiki, ta'rif alomati, ta'rif quroli, ya'ni taniqlik alomati lomning o'zidir deydi. Lekin lomni o'zini aytishlik tilga og'ir bo'lganligi uchun, qiyin bo'lganligi uchun al deyshadi. Bu al mana harfi, bu ya'ni ta'rif harfi deyiladi. Bir kalimaga kirdimi, uni tanishtirib qo'yadi. Taniqligini bildiradi. Shu eslaringizda qolsin. Tanish, bilingan narsa to'g'risida gapirsangiz al deysiz. Notanish narsa to'g'risida bo'lsa alni aytmaysiz. Endi tanish dedik, tanishlarning hammasi al bilan bilinmaydi. Ba'zi bir tanishlar borki, alsiz bilinadi. Masalan, alam, atoqli ismlar, Muhammadun, Mahmudun, Hamidun. Qarang, bu ismlar atoqli ismdir, al yo'q, lekin tanish. Va yuqoridagi haza bilan zalika ismi ishoralar ham tanish hisoblanadi. Chunki notanishga ishora qilinmaydi-ku.
hali keyingi darslarda mavsula ismlar keladi, ular ham tanishdir. Ya'ni taniqlik aliga xos emas. Nakira bo'lgan, notanish bo'lgan kalimaga ali kirdimi, uni taniq qilib qo'yadi. Arabchada ma'rifa qiladi. Ikkinchi tanbehimiz tanvin to'g'risida. Tanvin to'g'risida oldingi darsda ham qisqacha aytdik. Tanvin nima degani? Tanvin kalimaning oxirida, ya'ni aslida ismning oxirida keladigan sukunli nundir. Kitabun degani. Qarang, sukunli nun bo'lyapti. Bu talaffuzda bo'ladi, lekin xatda bo'lmaydi. Xatda kalimaning oxiridagi harfga ikkita fatha an yoki ikkita kasra in yoki ikkita zamma qo'yiladi, un bo'lib. Shu tanvin deyiladi. Uchinchi tanbehimiz bu ikkala narsani birlashmasligi. Alif lam bilan tanvin hech qachon bir ismda jamlashmaydi. Shu eslaringizda qolsin. Alif lam faqatgina ismga kiradi, tanvin ham faqatgina ismga kiradi va bu ikkalasi ismning xususiyatlaridandir. Ismga xos bo'lgan narsalardandir va ikkalasi birlashmaydi. Hech qachon al-kitabun demaylar. Qabih bo'ladi, juda qattiq xato bo'ladi. Keyin to'rtinchi tanbehimiz mubtado, ya'ni gapning boshi doim ma'rifa bo'ladi. Ya'ni mubtadodagi asllik ma'rifa bo'lishligidir. Shuning uchun misollarda qarang, al-qalamu maksurun deyapti. Al-qalamu mubtado bo'lyapti gapning boshi, maksurun esa xabar bo'lyapti gapning oxiri. Mubtadoda al kelyapti. Maksurun xabar bo'lyaptimi? Unda al yo'q. Mana xabardagi asllik nakira bo'lishligidir. Xabar aslida ma'rifa bo'lmasligi kerak. Oltinchi tanbehimiz mubtado va xabar shu ikkala masaladan boshqa masalalarda muvofiq bo'lishligi kerak. Ya'ni al-qalamu ma'rifa, maksurun nakira bunda farqli bo'lishdi, lekin mufratlikda bir xil bo'lishligi kerak. Al-qalamu mufratmi, bittami, maksuran mufrat bo'ladi. Agar mubtado tasniya bo'lsa, xabari ham tasniya bo'ladi. Masalan, al-qalamani maksurani. Ikkita qalam siniqdir degan ma'noda. Agar mubtado jam bo'lsa, xabar ham jam bo'ladi. Va mubtado muannas bo'lsa, xabar ham muannas bo'ladi. Masalan, al-qalamu muzakkar bo'lgani uchun maksurun bu ham muzakkar bo'lyapti. Agar ash-shajaratu bo'lganda, unda maksuratun bo'ladi. Daraxt siniqdir bo'ladi. Qarang, ash-shajaratu muannas bo'lgani uchun t kelib maksuratun u ham muannas bo'lyapti. Keyin tarjimalarda ham diqqat qilinglar. Ismni ism qilib tarjima qilinglar, fe'lni fe'l qilib tarjima qilinglar. Masalan, al-valadu jalisun deyaptimi? Bola o'tiruvchi. Qarang, ism fa'ildir. Ya'ni o'tirdi demanglar yoki o'tiryapti demanglar. Al-kitabu jadidun, kitob yangidir. Ayni qonunlar qarang, al-kitob al bor, jadidunda al yo'q, tanvin bor. Wal qalamu qadimun, qalam eskidir. Al-himaru saghirun wal hisanu kabirun. Eshak kichkinadir va ot kattadir. Al-kursiyu maksurun, kursi ya'ni stul siniqdir. Al-mindilu wasikhun, mindil ya'ni ro'molcha kirdir. Al-ma'u baridun, suv sovuqdir. Al-qamaru jamilun, oy chiroylidir. Al-baytu qaribun wal masjidu ba'idun, uy yaqindir va masjid uzoqdir. Al-hajaru saqilun, tosh og'irdir. Wal waraqu khafifun, varaq yengildir. Varaqning ikkita ma'nosi bor. Aslida bittada iste'molda ikkita bo'ladi. Masalan, daraxtlarning barglari. Barg deymiz, ya'ni forscha kalima. Aslida o'zbekchasiga, turkchasiga yaproq bo'ladi. Daraxtlarning yaproqlari. Keyin bu sahifaga ham ishlatiladi. Daftarning, kitobning sahifalariga ham varaq deyiladi. Chunki oldingi zamonlarda o'sha yaproqlar, ya'ni daraxtning yaproqlari degandek, daftarning yaproqlari va kitobning yaproqlari deyiladi. Ya'ni varaq degan kalima shu ikkita ma'noda ishlatiladi. Shunga diqqat qilinglar. Hozir bu yerda yana ko'proq qog'oz deyilgan. Qog'oz ya'ni varaq yengildir deyilyapti.
barg ichidan bo'laveradi. Barg ham qog'oz ham toshning muqobilida kelaveradi. Al-labanu harrun, sut issiqdir. Al-qamisu nazifun, ko'ylak tozadir, ya'ni pokizadir, kirmas degan ma'noda. Mana hamma misollarda qarang, birinchi kalima mubtado bo'lyapti, alif lam kelyapti. Keyingilarda xabar bo'lyapti, alif lam yo'q. Agar shuni mana oxirgi misolda aytamiz, al-qamisu an-nazifu desiz, nazifga alif lam kirib qolsa, unda toza ko'ylak bo'lib qoladi. Mavsuf sifat bo'lib qoladi, mubtado xabar bo'lmaydi. Ya'ni jumla bo'lmaydi. Tamarin, mashqlar. Oldin tamrinun deb turuvdi, endi bu yerda jam kelyapti. Tamarinu. Tamarinun demaysiz. Tamarinu deysiz, tanvin kirmaydi, chunki bu g'oyri munsarifdir. Iqro va kitub ma'a dabti awakhiril kalimat. O'qigin va kalimalarning oxirini zabt qilishlik bilan birgalikda yozgin deyapti. Ya'ni zabt qilish degani yerlashtirish. Kalimani oxiridagi harakatlarni yerlashtirib, chiqarib yozgin, o'qigin deyapti. Mana masjidun deysiz. Tanvin kelyapti. Masjid notanish. Al-masjidu tanish masjid. Mana al kelyapti, tanvin tushib ketyapti. Al-ma'u tanish suv, ma'un notanish suv. Al-baytu tanish uy, babun notanish eshik. Qalamun qalam. Al-qalamu tanish qalam. Al-kalbu tanish it, kalbun ya'ni mutlaq it. Qamisun ko'ylak, waladun bola, al-hajaru tanish tosh, al-waladu tanish bola, himarun eshak, al-himaru tanish eshak. Al-hisanu tanish ot, hisonun notanish ot. Iqro va kitub, o'qi va yozgin. Al-maktabu maksurun, stol siniqdir. Maktab, shu yozadigan narsa, ustida narsa yoziladigan narsa siniqdir. Al-mudarrisu jadidun, mudarris o'qituvchi yangidir. Yana bir qator o'qiyman, qolganlarni sizlar tarjima qilasizlar, men o'qiyman. Al-qamisu wasixun, ko'ylak kirdir. Al-labanu baridun, sut sovuqdir. Endi men o'qiyman, tarjimasini sizlar aytasizlar. Al-masjidu maftuhun, masjid ochiqdir. Yaxshi, mashallah. Al-hajaru kabirun, Tosh kattadir. Yaxshi. Al-labanu baridun wal ma'u harun, Sut sovuqdir va suv issiqdir. Yaxshi, mashallah. Al-imamu jalisun wal mudarrisu waqifun, Imom turuvchi, mudarris turuvchi. Yaxshi, mashallah. Al-qamaru ba'idun, Oy uzoqdir. al-mindilu nazifun, Ro'molcha tozadir. ro'molcha tozadir yoki pokizadir. Ya'ni toza kalimasi ba'zi o'zbek lahjalarida yangi degan ma'noda ham ishlatiladi. Imla to'ldir deyapti. Al-farog'a bo'sh yerlarni. Fima ya'ni kelgusidagi yerlarda. Ya'ni kelyap turgan joylarda bo'sh yerlarni to'ldir deyapti. Bi wad'il kalimatil munasibati, munosib kalimani qo'yishlik bilan. Minal kalimati taliyati, quyidagi ya'ni kelgusi kalimalarning ichidan. Ya'ni kelgusi kalimalarning ichidan munosib kalimani qo'yishlik bilan kelyap turgan yerlardagi bo'sh yerlarni to'ldirgin deyapti. Shularni ham diqqat qilib o'qinglar. Har bitta kalimasini diqqat qilib tarjima qilinglar. Ya'ni faqatgina sizlar mashhurning ichidagini o'qib ketmanglar. Ya'ni ba'zi bir talab ilmlar shularga diqqat qilmaydi. Jamilun go'zal, chiroyli degani, vasihun kir degani. Maftuhun ochiq, harun issiq, saqilun og'ir, xafifun yengil. Mana hozir men ikkitasini o'qib beraman, qolganiga sizlar aytasizlar. Masalan, al-hajaru tosh deyapti, saqilun deysiz. Tepada yozilgan shu 6 ta misollardan bittasini qo'yishligingiz kerak. Tosh og'irdir. Al-babu maftuhun, eshik ochiqdir. Endi sizlar qo'yasizlar bo'sh yerga kalimani shu 6 taning ichidan tanlab qo'yasizlar. Al-qamaru jamilun. Ba'idun deganingiz to'g'ri, lekin bu yerda misolda yo'q. Bu yerda jamilun kelgan. Al-varaqu
Al-varaqu khafifun. Mana varaq, ya'ni qog'oz yengildir. Al-mindilu vasixun. Yani vasixun yoki vasixun demaylar. Vasixun. Ro'molcha kirdir. Al-labanu sut issiqdir. Yaxshi, mashallah. Keyingi mashq imla al-faragha fima yali bi wad'i kalimatin munasibatin. Munosib kalimani qo'shlik bilan kelyap turgan yerlarda bo'sh yerni to'ldirgin deyaptilar. Mala yamla'u degani to'ldi degani. Imla to'ldir. Oldingisida mubtadosi bor edi, xabarini qo'yuvdilaringiz. Endi bu misollarda xabar bor, mubtadoni sizlar qo'yishlaringiz kerak. Masalan aytamizki, al-mindilu nazifun. Ro'molcha tozadir, pokizadir deymiz. Keyin al-qalamu maksurun. Qalam siniqdir deymiz. Keyingilarni sizlar aytinglar. Baridunga nima qo'yasizlar? Al-ma'u barid. Tiniq va birga aytinglar. Suv sovuqdir. Al-ma'u Baridun. Keyingisi qaribun. Al-masjidu qaribun. Al-masjidu qaribun. Masjid yaqindir. Keyingisi Al-baytu ba'idun. Al-baytu ba'idun. Uy uzoqdir. Keyingisi Al-waladu waqif. Al-waladu waqifun. Bola turuvchidir. Keyingisi Al-mudarrisu jalisun. Al-mudarrisu jalisun. O'qituvchi o'tiruvchidir. Keyingisi Al-masjidu kabirun. Al-masjidu kabirun. Masjid kattadir. Lekin masjid o'tdi, boshqa aytsalar yaxshi bo'ladi. Al-hajaru. Hajarun emas. Al-hajaru kabirun. Diqqat qilinglar. Tosh kattadir. Keyingisi Al-kitabu qadimun. Al-kitabu qadimun. Kitob eskidir. Al-kalimatul jadidatu. Yangi kalimalar. Al-qamaru. Sizlar aytinglarchi? Jadidun, qadimun, vasixun, nazifun, harrun, baridun, saghirun, kabirun, maftuhun, maksurun, saqilun, khafifun, jamilun, waqifun, jalisun, yaxshi, mashallah. Salkam arab bo'lib qolsalar. Najmun yulduz, an-najmu tanish yulduz. Rajulun kishi, ar-rajulu taniq kishi. Dikun xo'roz, ad-diku tanish xo'roz. Talibun o'quvchi, at-talibu tanish o'quvchi. Menga ad-dika deb qo'yibdi. Ad-diku bo'lish kerak. Marfu bo'lishlik kerak. Yana tanbehlarni takror qilamiz. Ism bo'lib tarjima bo'lish kerak. Diqqat qilinglar. 8-tanbehimiz mashq talablarini diqqat bilan to'g'ri o'qishlik kerak va to'g'ri tarjima qilish kerak. 9-tanbeh yangi kalimalar yodlansin, mutlaqo yodlansin va takror qilinglar. O'tgan darslardagi kalimalar ham eslaringizda tursin. 10-si o'rtalaringizda aralashtirib savol-javob qilinglar. Men o'qiyman, sizlar tarjima qilasizlar. An-najmu ba'idun. Yulduz uzoqdir. Ar-rajulu waqifun. Kishi turuvchidir. As-sukkaru hulwun. Shakar shirindir. At-talibu maridun. Talaba kasaldir. Ad-diku jamilun. Xo'roz chiroylidir. Ad-daftaru jadidun. Daftar yangidir. At-tajiru ghaniyun. Tijorat Ad-dukkanu maftuhun. Dukkan ochiqdir. Al-waladu faqirun. Bola kambag'aldir. At-tuffahu lazizun. Olma shirindir. Olma shirin. Keyingisi at-tabibu tawilun wal maridu qasirun. Doktor, tabib uzundir, ya'ni uzun bo'yli. Va kasal qisqadir, qisqa bo'ylidir. Tamarin mashqlar. Iqro va kitub ma'a dabti awakhiril kalimat.
kalimalarning oxirlarini zabt qilishlik bilan, ya'ni yerlashtirish bilan, ya'ni i'robini chiqarib yozing va o'qing deyapti. Ya'ni yozib boringlar. Kitobda qanday bo'lsa shunday yozinglar. Al-babu eshik, at-tajiru nima edi? Tijoratchi, an-najmu yulduz, al-qamaru oy, ad-diku xo'roz, al-ma'u suv, as-sariru sarvat, al-baytu uy, al-masjidu masjid, ar-rajulu kishi, as-sukkaru shakar, al-waraqu xo'roz, mana hammasida alif lam bor, tanvin kelmaydi bularga. Al-waraqu o'roq, varaq yoki sahifa yoki barg. Imla al-faragha fima yali bi wad'i kalimatin munasibatin. Munosib kalimani qo'yishlik bilan kelyapti turgan yerlarda bo'sh yerlarni to'ldirgin deyaptilar. Qanday bo'ladi? Ar-rajulu g'aniyyun. Ar-rajulu g'aniyun. Kishi boydir. Keyingisi at-talibu marid, yo'q, raqamga qarab ketinglar. Hulvunga. As-sukkaru hulvun. Shakar shirindir. Keyingisi al-kalbu marid, at-talibu marid, at-talibu maridun. Talaba o'quvchi kasaldir deyapti. U kishi qo'shnini it eziga tushib ketdi. It kasaldir deyapti. Keyingisi At-tuffahu lazizun. at-tuffahu lazizun. Olma shirindir. Keyingisi ar-rajulu tawil, rojil o'tdi. At-talibu tawilun. Toliban o'tdi. al-imamu, Al-imamu tawilun. Imom uzun bo'ylidir, aytganga o'xshab. Keyin at-tilmizu qasir, at-tilmizu qasirun. O'quvchi qisqa bo'ylidir. 3-mashq ixtar, ixtiyor qil, tanlagin kalimatan minal qoimati ba tunasibul kalimatal lati fil qoimati a. A jadvaldagi, qoima degan jadval degan. A jadvaldagi kalimasiga munosib bo'ladigan kalimani B jadvaldan ixtiyor qilgin deyapti. Hozir endi bu yerda aralashtirib qo'ygan, to'g'risini topishlik kerak. Masalan, at-talibu maridun, talib o'quvchi kasaldir deysiz. Keyingisini sizlar aytdilar. Ad-dukkanu maftuhun, ad-dukkanu maftuhun, do'kon ochiqdir. At-tuffahu lazizun, at-tuffahu lazizun, olma shirindir. Al-ma'u harun, al-ma'u harun, suv issiqdir. Al-hajaru thaqilun, al-hajaru thaqilun, tosh og'irdir. Al-qalamu maksurun, al-qalamu maksurun, qalam siniqdir. Al-kalimatul jadidatu, yangi kalimalar. Hulvun, maridun, kasal, ad-dukkanu, do'kon, g'aniyun, boy, tawilun, uzun, faqirun, kambag'al, qasirun, qisqa, at-tuffahu. wal-balma, Al-huruf al-qamariyya wal-huruf ash-shamsiyya. Qamariy harflar va shamsiy harflar. Qamariy degani oy harflari, shamsiy degani quyosh harflari degan. Mana ikkita jadval qilgan. Birinchi jadvalda qamariy harflarni yozgan. Al-huruf al-qamariyya. Arab tilidagi harflarning yarmi qamariy harflar deyiladi, oy harflari, yarmi shamsiy harflar deyiladi. Quyosh harflari. Qamariy harflar birinchisi mana hamza, ya'ni a, al-abu, ota degani. Keyingisi ba, al-babu, eshik degani. Keyingisi jim, al-jannatu, jannat degani. Jannatning lug'atdagi ma'nosi bog' degani. Endi shu yerda to'xtab shamsiyalarga o'tamiz. Shamsiy harflarga birinchi misol ta, at-tajiru, tijoratchi. Keyingisi sa, as-sawbu, kiyim. As-sawbu material degan ma'noda ham keladi, ko'ylak degan ma'noda ham keladi. Kiyim desa mutlaq bo'ladi. Uchinchisi dal, ad-diku, xo'roz degan. Qarang, qamariy harflar bilan shamsiy harflarning farqini bilgan bo'lsalaringiz, qamariy harflarda lam o'qilyapti, shamsiy harflarda esa lam o'qilmayapti. Lam o'zidan keyingi harfga idg'om bo'lib ketyapti. Qarang, at-tajiru deyapsiz, as-sawbu deyapsiz, ad-diku deyapsiz.
shu lamni qolganligi, yo'qolganligini e'tiboridan bu harflarga shu ism berilyapti. Qarang, hozir bu yerda ismini sababi ham ma'lum bo'lyapti. Qarang, diqqat qilishimiz kerak bo'lgan narsalar. Qamariy shamsiy harflarda diqqat bilan o'qinglar va yodlab olinglar. Va ismlanishlik sababiga diqqat qilinglar. Nimaga qamariy, nimaga shamsiy deyiladi? Alif lam go'yoki yulduz. Yulduzga o'xshatilyapti. Qamariy harflar mana oy chiqqanda yulduz yo'qolmaydi-ku. Yulduz turaveradi. Shuning uchun al-abu, al-babu deyapsiz. Lam yo'qolmayapti. Lekin shamsiy harflar quyoshga o'xshatildimi? Quyosh chiqqanda yulduzlar ko'rinmaydi. Mana shamsiy harflar kelganda lam ko'rinmay qolyapti, idg'om bo'lib ketyapti. Yana misollarda o'qiymiz. Qamariy harflar keyingisi 4-si ha, al-himaru eshak. 5-si xo, al-khubzu non. 6-si ayn, al-aynu ko'z degani. Buloq degan ma'nosi ham bor, tizza degan ma'nosi ham bor. Ba'zan oltin degan ma'noda keladi. 7-si g'oyin, al-g'ada'u. Ruschasiga abed deb mashhur bo'lgan tushlik taomi. 8-si fa, al-famu og'iz degani. 9-si qof, al-qamaru oy. 10-si kaf, al-kalbu it. 11-si mim, al-ma'u suv degani. 12-si vav, al-waladu bola degani. 13-si ha, al-hava'u havo degani. Shu nafas oladigan havoyimiz. 14-si ya, al-yadu qo'l degani. Shamsiy harflarga o'tsak, 4-si zal, az-zahabu oltin. 5-si ro, ar-rajulu kishi. 6-si za, az-zahratu gul degani. Bizda ba'zilar qizlariga Zahro deb ism qo'yadi-da, Zuhra deyshadi. Zo'ra deydi. Noto'g'ri. Az-zahratu deyishlik kerak. 7-si sin, as-samaku baliq. 8-si shin, ash-shamsu quyosh. 9-si sod, as-sadru bu ko'krak. Ya'ni ko'ks. 10-si dod, ad-doifu mehmon. 11-si to, at-talibu o'quvchi. 12-si vo, az-zahru bel degani. Bu narsaning usti degani. 13-si lam, al-lahmu go'sht degani. 14-si nun, an-najmu yulduz degani. Tamrinun, tamrin mashq. Iqro al-kalimatil atiyata. Kelgusi kalimalarni o'qigin. Vaktubha va ularni yozgin. Mura'iyan qawaida nutqil hurufil qamariyati va shamsiyati. Oy va quyosh harflarining nutqini, qoidalarini rioya qilgan holatda yozgin deyapti. O'qib yozishlik. Al-baytu, ya'ni ab-baytu demaysiz. Al-baytu uy, ad-diku xo'roz, al-mudarrisu o'qituvchi, al-babu eshik, at-tolibu o'quvchi. Qarang, al-tolibu demayapsiz. Shuni mashq qilishni talab qilyapsizlar. Lam qayerda idg'om bo'ladi, qayerda idg'om bo'lmaydi. Lam o'zidan keyingi harfga qachon kiradi, qachon kirmaydi. Siz qamariy va shamsiy harflarni yodlab olgan bo'lsangiz, osongina topib ketaverasiz. Boshda qiynalasiz, lekin ko'p bo'lgandan keyin tajriba hosil qilasiz. Ad-daftaru daftar, al-akhu aka, ar-rasulu rasul elchi, al-wajhu yuz, as-sadiqu o'rtoq do'st, al-qur'anu qur'on, as-salatu namoz, al-ka'batu ka'ba, ar-ra'su bosh, al-isba'u barmoq, as-sabunu sobun, az-zufru tirnoq, al-fajru tong, ya'ni bomdod, az-zuhru peshin, al-asru asr, al-maghribu shom, al-isha xufton. Yani 5 vaqt namozning ismlari. Darsni yaxshilab tayyorlanglar. Inshaalloh men so'rayman. Va o'tgan darslar hammasi eslaringizda tursin. Alloh oson qilsin, Alloh barakat bersin. كل الغوالي وارفعوا دين محمد.